Aziz Islom aka, assalomu alaykum. Mana Sergeli mashina bozoridan Sparkla qatoridan videolarimizni boshladik azizlar. 2014-yilgi Stallone Svetdagi mana bu Sparkimizdan boshlab qo'yiramiz. Akadan ruxsatlarini oldik. Avtomashinamiz 4-chi pokoleniya gazlik. Metan gaz, adashmasam. Mana ABS-lorimizlar o'rnida. Xo'p, oldan zapravka. Avtomashinamiz 2014-yil, 2-pozitsiya. 2-pozitsiya yurganichi 300.000. 3 kurg yurgan. 300.000 yurgan. Xo'p, kraskasi chi aka? Orqada bitnosi bor. Bu yoqda ham bor. Bu yoqda bor. Xo'p. Udar yo'q ha? Yo'q. Udar bo'lmaganmi? Udar bo'lmagan. Avtomashina xadovoylari, motori qanday aka? Motorlar o'tgan, qayib topamiz motorlarni. Motorlarda moy yemaydi. Xadovoylardan kamchilik yo'qmi? 4-chi pokoleniya gazi ham bor. 4-chi pokoleniya metan. Metan gazlari bor. Ichki holatlari akkuratni holatda. 4-chi pokoleniya indikatorlari ishlari chiroyli. Xo'p. Pulni qancha deyamiz aka? 5300 deyamiz aka. 5300 deyapmiz. 5 atrofiga bitib qoladi, xudo xolasin. Bitib qoladi. Xo'p, variantgacha aka? Naqd pulga. Naqd pulga kelishiladi. Xo'p, telefon nomerlari shu ikkovini ko'rsatib qo'yaveraymi aka? Mana shu telefon nomerlarga mana. 5300 so'ralayotgan ekan. Mana shu nomerlarga telefon qilib, 2-pozitsiya Sparkimiz metan gazlik tartib olishimiz mumkin. Avtomashinani ko'rib, İkinci pozisyon diskaları. Okey. Sağ olun aka, bozoringizni bersin. Mana shu Sparkni bog'lab olishimiz mumkin. Avtomashinani yana Sparklardan davom etamiz sizlar. Do'stlar, mana yana Sparklardan, avtomashinalardan ko'rsatib davom etaveramiz azizlar. 2017-yilgi oqsvetdagi mana bu chiroyli Sparkimiz bor ekan. Avtomashinamiz ABS-torimiz, Delcor akkumulyator. 2-pozitsiya aka? Yo'q, 1. 1-pozitsiya. Burada yamca ya bırmaz. Ne şey tam abes tormuz gördün mü? Abes tarı var. Abes tarı var. Warningler var. Warningler var. Fakat işler ruşno ya? He ruşno. İç ruşno ve 5 kentsene. 5 kentsene. Yapıyor ki. Hangi yürgen dediniz? 40 milyon. Salonlar ya. Çok güzel bu. Toz ayken ha? İşler toz. Kırılma gene çıkarı. Çizilme gene. Kraska. Kraska sen bırak mı? Bırak mı? Kraska. Orkalar bulan köşteyiz. Salonlar ya. Bana. Orkalar. Salonlar ya. Köşteyelik. Yani chiroyli holatda. Gap yo'q aka. Akkuratni holatda avtomashinamiz. Orqa bagaj holatlari. Orqada tonirovka qilib qo'yilgan. Xo'p, zapaskalari ishlamagan ekan, zapaskalari yangidek. Yangi holatda avtomashinamiz. Zadinda dvorniklari bor. Avtomashinamiz chiroyli, akkuratni, kraskasi toza dedilar. Gazi yo'q, benzinda. Avtomashina. Pulini qancha dedingiz aka? Pulini qancha? 6200 kelishtirib beraman. Kelishtirib beramiz, ha? Xo'p. 6 da atrofiga kelishiladi-da, 6 atrofida shuni. Telefon nomeringiz necha aka? 93 3-0 7227. 7227 nomerga. Variantgacha aka? Naqd. Faqat naqdga beriladi. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Sağ olun. Akamız. Alak bozor dedim ben. Bozor veramiz. Mana akada yana bir 2016-yilgi oqsvetdagi Sparklardan ko'rsatib veramiz azizlar. Avtomashinamiz 3-pozitsiyada. Mana avtoelon ilovasiga ham qo'yilibdi. Sparkimiz. Mana mexanika korobka, 2-pozitsiya 2016-yil, 123 ming probek. Xo'p. Nima edi? Narxi? Ne, 5000. Kelishiladi. Shumkasi bor. 90lik 953 0002 nomerga telefon qilib kelishaverasiz azizlar. Ham chiroyli Sparkimiz. 3-pozitsiya rullari, hamma yog'i zavod barlari qo'yilgan. Oynalari sal-sal qoraytirilgan ekan. 30%gacha. Dehqonchil. Endi keldi. Endi keldi. Gap, ABS tormozlari bor. Ha, ichki holatlari. Yaxshi. Kraskasi qanday aka? Kalinkasida bor, eshigini shu pastlasiga tegan. Nari yoqdan? Ha, nari yoqdan. Qolgan joyi radmi-yu? Toza. Xo'p. Benzinda. Siz so'radingiz. Bo'l. Pulich aka, pulini ayting. 6,5. 6,5. Kelishiladi-a yana? Ha. Variantgacha? Yo'q. Naqd pulga. Bo'l aka. Bozoringizni bersin aka. Salomat bo'ling. Karchikaga almashtiramiz aka. Nima? Sabzgarchilarga almashtiramiz. Gap yo'q, gap yo'q mana.
Buna artık kuleli yok, bunu sergiliyede şuna kadar yan bari ki. 18. yıl. 2 euro avtomat. 36 bin yürüyen avtomaşiniz. Bu Ox Park'ımız. Bana ilgilerden informasyalarını olup, video kılışka ruhsatlarını olup, euro pozisyonu mamunuka. Oldun abilsofkalarını körtürsüle. Metangaz, oldun zafrafka, abi stormuz. Spark 2 euro 2018 36 bin metangazlik avtomaşiniz. Gap yok. Kraskas kanda yake? Hazır bir tek içkine petne olsa var. Koyun cüveti olsa? Şimdi fitness var. Fitness kayırdı ki? Arka krilos. Arka krilos da. Bu da ki? Bu salonlarını hem kürsü bütüylik. Yılını çekin bakı. 18. yıl. 2 euro avtomat pozisyede. Bana oynalar sal sal korayken çıkarırken bulanı. Koyuştan salgın himayası bu avtomat. Diptronun 236 bin probek. İdeal ne? Ayoktaki de kovrik. Çotki holatta. Gaz. Temir metan. Mana reklamalarda qo'yilgan avtomashinamiz. Xo'p. Kraskalar orqada tonirovkalar bor. Mashinamizda balon holatlari o'rtacha holatda. Xo'p. 97 lik. 714 88 80. 7600. Variantga ham bormi aka? Naqdga ham. Faqat naqdga kelishadi. Aka bozoringizni bersa. Mana 7600 ekan. Faqat naqdiga kelishlar ekan avtomashinamiz. 2 euro Spark avtomat. Xo'p, yana Sparklardan davom etaveramiz azizlar. Bitta like bosib qo'ysanglar. Xudo xolasa chiroyli qilib chiqaramiz. Mana do'stlar 2019 yil 4-chi pozitsiyadagi Spark avtomashinalardan ko'rsatib o'taveramiz azizlar. Xo'p. Mana avtomashinamiz sakadiskalari zavodskoy radnoy. Ichki holatlari mana shoxlari, oil o'ziniki. Avtomashinamiz stiklopadionik avtomat korobka 75 000 km yurgan ekan. Barlar o'ziniki. Xo'p. To'ldi. Ochib qo'ydik avtomashinamiz. Xo'p. 19 000 yurgan ekan aka. Ne, 75 000. 75 000 yurgan. ABS tormozlari bor. Amal kondisioner joyida. Xo'p. Gaz qo'yilmagan hali. Gaz ko'rmagan. Kraskasichi? Top toza kraska. Beyhoja bo'la. Gap yo'q. Kluch aka. 7.5 so'ra. Kam bora? 7 atrofida kelishlardan xudo xolasa. 7300 bo'lsa. 7300 naqdiga. Variantgacha aka? Variantgacha. Naq pulga. Xo'p, telefon nomerlaringiz necha aka? 94 lik. 670. 670. 7060 nomerga. Mana bog'lanib, mana bir radnoy sparkchani gaplashib olaveramiz akalar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Mana akalar yana 2014 yil Sparkla qatoridan davom etaveramiz. Azizlar, Stalnoy svetdagi mana ABS tormozlik avtomashinamiz konditsioner gidravlika. Qancha yurgan dedingiz aka? 181 000. 181 000 yurgan. Kraskasichi? Toza. Toza kraska. Pulichi aka? 5800. Bozori bor yana, kelishtiriladi. Savdosi bor. Variant parterigacha aka? Faqat naqdga ishlanadi. Xo'p, aka, bitta mashina shunday ko'rsataylik. Mana avtomashina ichki holatlarini bir-bir ko'rsatib ketaveramiz. Ichki holatlari akkuratni, chiroyli. Mana tablolari hammayoq joyida. Oyoqdagida boriklari bor. Xo'p. Saka diskalar qo'yilgan, dvorniklari bor. Avtomashinamiz kamchiliklari ko'rinmayapti. Buforda sal kraskasi ko'chgan joyi bor ekan avtomashinamizda. Telefon nomeringiz necha aka? 94 625 625. 77 67 77 nomer. Bo'ldi, gap yo'q aka, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Amin. Qaysi ham bor aka? GCV-mi? GCV yili necha aka? 13. 13-yil. Yurgani? 214 000. 214 000 yurgan. Kraskasi qanday aka? Bitta petnol. Qayerda aka? Nariyoq krilon pastida. Xo'p, qolgan joyi radnoy? Qolgan joyi. Gap yo'q. Mana motor padovoylari qanday aka? Hammasi zo'r. Katta 125 000. Aha. 4 balon yangidek. 4 balon yangidek. Bir-bir ko'rsataveramiz, mayli. Mana avtomashina balon holatlari yangidek, avtomashina 217 000 yurgan. Bitta petno bor ekan, ikki mexanika. Telefon nomerlari o'sha nomerlarda. Mexanistik korobka avtomashinamiz. Xo'p, bunda ham gaz yo'q ekan benzinda. Mana oldin kapotosini ko'rsatib o'taveramiz. GCV svetdagi Sparklardan so'ragan akalarimiz bo'lsa, qiziquvchilar bo'lsa, akalar telefon qilib, mana bunda ABS tormoz yo'q ekan. Trastoy adashmasam. Xo'p.
mana avtomashina. Xo'p, hozir pullarni so'rab, qolgan joylarini so'rab olaveramiz. Hamma yog'i toza. Kraskasi. Bitta petno bor. Pul qancha aka buni? 5.5. 5.5. Bozori boramimi uni? Bor. 5 ta atrofga bitib qolar. To'g'ri. 5 ta teparoq. Teparoqga. Variantga 2 bermayman. Naqdga. 5200 ga berilmadi. Qo'shilsa beriladi-a? Qo'shilsa beriladi. Qo'shilsa beriladi. Qayerga? Shu nomerga? 94625767. O'sha nomerga? Aka, bog'lansak, ana ikkita Spark kelishtirib beraver Alloh taolosi chiroyli qilib. Mana do'stlar, mana bu qizil svetdagi 2012-yilgi Spark avtomashinamiz bor ekan. Xo'p, yomg'irdan shunday panaga o'tib ko'rsaveramiz. Spark 2-chi pozitsiya 2012-yil 164 ming km yo'l bosgan avtomashina. Ichki holatlarini ham shunday ko'rib o'tirdik. Xo'p. Mana mexanik korobka avtomashinamiz 164 ming kirgan. Ochilmadim deyman, ochildim ekan. Hozir ochiq ekan. Xo'p, metan gaz yo'q. O'sha eski motorda konditsioner, gidravlikasi bor. Avtomashinamizda. Kraskasi tozaga o'xshayapti. Aka qani edilar? Kraskasi qanday aka? Ha? Kraskasi qanday mashinaning? Kraskasi kirloda, ketmi bor. Bu yoq kirloda. Qolgan joyi radmi? Qolgan joyi top-toza. Top-toza. Pulchi aka? Puli 5100. 5100. Kam bor. Yurgan o'zini kam 160. Halola. 164 ming yurgan. Xarajatlari cho'k ishi. Xarajati yo'q. Pultlari bor. Pulti yo'q. Pulti yo'q. Xo'p. Qancha qilib beramiz oxir aka? Naqdga. 48 bo'lsa naqdga berib yuboramiz. Variantgacha. Variant. Naqd pulni. Telefon nomer aka? 97-lik 450 0540 nomerga. Aka, telefon qilib, mana bu Sparkda gaplashib olishingiz mumkin, puldan kelishaverasizlar. Sparklar qatoridan videolarimizni davom ettiramiz. Mana akalar, yana 17-yil oq svetdagi Sparklardan Kumho balonlik avtomashinamiz. Xo'p, motorxonasida kamchiliklar ko'rinmayapti, ABS tormozlari bor. Metan qo'yilmagan aka? Yo'q. Qancha yurgan? 46700 yurgan. 700 yurgan, 2017-yil. Kraskasi qanday dedi aka? Bo'lib yo'q qo'yilgan. Krilo alishgan. Bitta krilo alishgan. Shu yo'q krilo, ha? Udar bo'lganmi aka bu yerdan? Yo'q, unaqa udarmagan. Avtobusga bazgina turib olgan. Turib olgan uchun. Alishtirib olgan. Alishtirib olgansiz. Gapi. Qolgan joylari radmi? Qolgan joylari hammasi o'ziniki. Shoxlar qo'yilgan-a? Nima deysiz? Shoxchasi qo'yilgan. Shoxlar radmi o'ziniki. O'ziniki. Ha, gapi yo'q aka. Xo'p, pul qancha deyamiz aka? 7000 so'raymiz, aka. Kam bor-a? Kam bor. Xo'p, kelsin. 6.5 atrofida? Yo'q, 6.6 so'rashdi, bermadi. Bermadi. Teparoqda. Teparoq, sal teparoq. Sal teparoqda. Variant kechagi? Yo, variant. Naqd pulga? Naqd kerak. Faqat naqd kelishlar. Bitta ko'rsatib o'taylik mashinani. Avtomashinani ichki holatlarini avtomat. Avtomat ekanda bu mexanika deb turamiz. Avtomat, avtomat. Avtomat korobka. Gap yo'q aka. Radnoy avtomashinamiz, mana orqalari toza, akkuratni. Mers farlar qo'yilgan. Ha. Farlar stoplar chiroylisidan qo'yilgan. Dvorniklari bor avtomashinamizda bo'ldi. Chotka akkuratni. Bo'ldi aka, telefon nomeringizni bering aka. Tak, 90-lik. 90-lik. 924. 924. 10-10. 10-10 nomerga kelishaveramiz. Bo'ldi. Mana 7000 so'ralyapti. Xudo xolasa kelishtirib beraveradilar akamiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Charchamang. Mana. Mana aka, yana bir qizil svetdagi chiroyli 18-19-yilgi Sparklardan davom etaverdik. Azizlar, videolarimizga bitta layk bo'lsangiz, 27 ming yurgan aka. 27 ming yurgan, 18-yil. Gap yo'q aka. Telefon nomerlari signalizatsiya qo'yilgan-a? Mejgal, pult, ruli, multirul, Malibu rulidan. Yo'q, bunday rul. Ha, bunday rulmi? Xo'p. Hozir mashinalar o'tib ketaversin. Bu yerdan ko'rsatamiz bo'lmasa avtomashinani. Ichki holatlari avtomat korobka ekan avtomashinamiz. Hyundai rullar qo'yilgan, tablolari o'ziniki, mana avtomatni chiroylisidan chiroyli. Sparkimiz. Ruchkalari ham qizil. Orqalari zadniy kameralar qo'yilgan avtomashinamizga. Orqada tonirovka qo'yilgan. Xo'p. 18-19 ekan alashasi. Mana zapaskalar tushmagan. Pulini so'rayman, lekin. Mana avtomashinamiz. Mana bu yerdan bitta ko'rsatib o'taylik. Mana avtomat, multirul avtomashinamizda. Xo'p. Variantni beraman. Chiroyli Sparklardan.
Kraskas qanday aka? Faqat shu. U eshikda. Ikkita eshikda. Udar bo'lmaganmi aka? Qirilgan qiz bola degan. Qirilgan. Bir qo'l mashina? Bir qo'l. Bir qo'l mashina. Xo'p, puli aka? Puli 6900. 6900 kam bora? Kelishsa bo'ladi. Xo'p. Telefon nomeringiz, ish nomeringiz? Ha, o'shani. Ish nomeringizni ko'rsatib qo'yaveramiz. Mana. 98-177-71 nomerga ekan. Kapot ostini. ABS tormoz. Ichki polatlari akkuratni. Chatki. Aka, bozoringizni bersin. Bo'ldi, gap yo'q aka. Salomat bo'ling. Ha, qanisa bari.